Ushbu mahsulotlarni tez-tez iste'mol qilsangiz, tez orada ko'zguvda aksingizni tanimay qolasiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, semirib ketish global miqyosda epidemiya darajasiga yetdi. Har yili kamida 2.8 million kishi ortiqcha vazn yoki semirib ketish oqibatida vafot etadi. Albatta, ortiqcha vaznga ega insonlar tez ozish yo'llarini qidirishadi, sinab ko'rishadi, lekin bularning barchasi ham samara bermaydi yoki yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Dunyoga mashhur dietolog Harley Street Rianon Lambert sizning kundalik ratsioningizga ichak sog'lig'ini yaxshilash, organizmni yoshartirish va vazn yo'qotishni tezlashtirishga yordam beradigan oziq-ovqat mahsulotini sanab o'tdi. Keling, ular bilan tanishamiz. Kefir yoxud qatiq. Bu ichimlik sutdan ancha foydali. Kefir bu prebiotiklar va foydali bakteriyalarni o'z ichiga olgan eng xaridorgir mahsulot. Kefir sigir yoki eshki sutidan tayyorlanadi va fermentatsiya singari oshqozon ichak traktida zararli jarayonlarning paydo bo'lishini oldini oladi. Nonushta qilish uchun vaqtingiz bo'lmasa, bir stakan kefir nafaqat ochlikni bostiradi, balki metabolizm boshlanishi uchun hissa qo'shadi. Yogurt. Yogurtning asosiy afzalliklaridan biri suyak salomatligini yaxshilashdir. Lekin har doim yogurtdagi yorliqni diqqat bilan o'qing, chunki ba'zi ishlab chiqaruvchilar tirik bakteriyalar bo'lmagan va shakari ko'p mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Soya loviyalari. Bu taom Yaponiyada juda mashhur. Fermentlangan soya loviyasidan tayyorlangan bo'lib, u yopishqoq tuzilishga ega. Proteinga boy soya yaponiyaliklar orasida eng mashhur nonushta taomlardan biri hisoblanadi. Yaponlar ko'p yillar davomida bu taomni o'rganib chiqdi va soya loviyasini muntazam iste'mol qilish bilan to'qimalarning mineral zichligi oshadi va organizm tezroq tozalanadi degan xulosaga keldi. Tuzlangan karam. Tuzlangan karam nafaqat mazali salat, balki prebiotiklardan tashqari kletchatka, temirga, C, B va K vitaminlarga boy mahsulotdir. Vaqt ajratib, tuzlangan karamni o'zingiz tayyorlaganingiz ma'qul. Kimchi. Koreys oshxonasining achchiq sabzavotlar, ayniqsa karamdan iborat bo'lgan mashhur salati. Kimchi tarkibida ovqat hazm qilish tizimi uchun foydali bo'lgan sut kislotasi bakteriyalari mavjud. Bu salat K, B2 vitaminlari va temirning yuqori miqdoriga boy bo'lgani uchun nihoyatda foydalidir. Bugungi kunda ko'pgina ayollar orasida urf bo'layotgan bariatriya, ya'ni oshqozonni jarrohlik amaliyoti orqali kichraytirish ortiqcha vazn muammosiga yechim bo'la oladimi? Ko'pchilikni qiziqtirgan ushbu savolga dietologlar javobi esa quyidagicha. Bu jarrohlik amaliyotini butunlay noto'g'ri narsa deb bo'lmaydi, chunki vazni nihoyatda katta bo'lgan, bir qancha parhezlardan toliqqan insonga bariatriya yordam beradi. Ammo ahamiyat berish kerak bo'lgan muhim jihat bor. Bu amaliyotdan so'ng oshqozonning ma'lum qismi olib tashlanadi va tabiiy holatda 100 gram go'sht yegan bo'lsangiz, sizning endi organizmga 10 gram ham go'sht tushmaydi. Go'sht bu oqsil. Oqsil esa organizmning qurilish materiali. Oqsildagi 20 xil aminokislotalar organizmning barcha tizimida ishtirok etadi. Ratsiondan oqsil kamayib ketgandan so'ng o'z-o'zidan mushaklar yo'qola boshlaydi. Kollagen qavatlari yemirilib boradi. Immunitet tushadi, limfotsit tizimida o'zgarish yuz beradi. Organizmning umumiy himoya tizimi ishdan chiqqan va tashqi tomondan nimadir xavf soladigan bo'lsa, bu organizm unga qarshi turib bera olmaydi. Shu bois bu amaliyotni o'tkazishdan oldin qondagi temir, oqsil miqdorini, gormonlar almashinuvini obdon tekshirish talab etiladi. Ortiqcha vazn bilan kurashayotgan insonlarning deyarli barchasida oqsil yetishmasligi kuzatiladi. Chunki organizmdan oqsil chiqib ketib, tanada yog' va sut to'plangan bo'ladi. Bariatriyadan oldin oqsillar almashinuvini tartibga solish zarur. Oqsil tanqisligi holatida qilingan jarrohlik amaliyoti vaziyatni og'irlashtirib qo'yadi. Sababi bariatriya qildirayotgan ayollarning 80% da osteoporoz kasalligi boshlanmoqda. Osteoporoz suyak yemirilishi, bu kasallik oqsil yetishmasligidan kelib chiqadi. Hozirgi kunda ozdiruvchi marafonlar, turli kokteyllar, turli dori vositalari ko'payib ketdi. Ayollar va o'shalarni sinab ko'radidan kutilmagan natija bo'lmagandan keyin to'g'ri ovqatlanish bilan ozishning iloji yo'q, oxirgi yechim bariatriya ekan degan fikrga keladi. Yo'q, to'g'ri mutaxassisni tanlab, uning nazoratida va ko'rsatmasi bilan metabolizmni, gormonlarni joyiga tushirish orqali, shuningdek, qondagi insulin darajasini kamaytirish orqali albatta ozish mumkin.
parhez qilmaslik, yaxshi ovqatlanish va bir vaqtning o'zida vazn yo'qotish bu fantaziya emas, balki ortiqcha vaznni kamaytirish bilan birga erishilgan uyg'unlikni saqlab qolishning yagona mumkin bo'lgan sog'lom usulidir. Tezroq ozish uchun kundalik ratsionga organizmdagi yog'ni faollashtiradigan ovqatlarni qo'shing. Sarimsoq va piyoz. Bu xushbo'y sabzavotlar tarkibida allitsin mavjud bo'lib, ular nafaqat o'ziga xos o'tkir ta'm va hid beradi, balki saqlanadigan yog'ning energiyaga tez aylanishini ta'minlaydi. Shu bois ovqat bilan birga barra piyoz va sarimsoq qo'shing. Bu nafaqat sog'liqqa, balki qomatga ham foydadir. Apelsin. Sitrus meyvalarda, ayniqsa apelsinda mavjud bo'lgan C vitamini stress gormoni kortizol darajasini tezda pasaytirishga yordam beradi. Bu qanday qilib vazn yo'qotishga yordam beradi? Gap shundaki, kortizol organizmda ko'pincha bel sohasida yog' to'planishini rag'batlantiradi. Kortizol darajasi qanchalik past bo'lsa, organizmda yog' saqlanishi kamroq bo'ladi. Apelsindagi efir moyining xushbo'yligi xursandchilik gormonlarining ko'payishiga olib keladi. Achchiq qalampir. Achchiq qalampir tarkibidagi kapsaitsin metabolizm ishini rag'batlantiradi. Shu yo'l bilan yog'larni samarali eritib yuboradi. Qolaversa, achchiq taomlarni iste'mol qiladigan odamlar tezroq to'yadilar va oddiy taomlarni afzal ko'radiganlarga qaraganda taomni ko'proq iste'mol qiladilar. Qahva va qora choy. Shuningdek, kofein metabolizm jarayonini oshiradi. Dam olib ham ko'proq kaloriyalardan, jumladan yog'lardan xalos bo'lishi mumkin. Ammo tavsiya etilgan dozadan oshib ketmasin. Muhim, chunki kofeinning baland dozasi serotoninni ishlab chiqarishni kamaytiradi. Suv. Agar sog'lig'ingiz va tashqi ko'rinishingizga e'tibor berishga jiddiy qaror qilgan bo'lsangiz, bunga suvsiz erisha olmaysiz. Birinchidan, suvning yetishmasligi bilan shish paydo bo'ladi. Ikkinchidan, u chanqoqni qondiradi. Qonda qand darajasini ko'tarmaydi. Sharbatlar yoki boshqa ichimliklardan farqli o'laroq. Va nihoyat, agar har safar och qolganingizda bir stakan suv ichsangiz, kamroq ovqatlanasiz. Oshqozonning bir qismi suv bilan to'lgani bois, ko'pincha chanqoqni ochlik bilan adashtirib yuboramiz. Bu bilan organizmdagi ortiqcha yog'ning sarflanishiga to'sqinlik qilamiz. Zaytun yog'i. Monoto'yinmagan yog'lar har qanday to'g'ri ovqatlanishning muhim tarkibiy qismidir. Yog' organizm uchun juda zarur. Mabodo uni sog'lom oziq-ovqatlardan olinmasa, organizm uni zararli fast food va xavfli trans yog'lar bilan to'ldirilgan qovurilgan ovqatlardan tortib olishga harakat qiladi. Zaytun moyi sog'lom yog'lar ichida chempion bo'lib, u nafaqat qomatni saqlaydi, balki yurak va qon tomirlarining yaxshi ishlashiga yordam beradi. Yuqoridagi tavsiyalarimizga amal qilib, sog'lom ozish yo'lini tanlang. Qomatingiz bebaho bo'lsin.